Voy, o'zim tuqqan baloga qatga boray davoga. Voy, oyijon, yengidek turadi, ustini strichlaymiz. Nima o'ylab topdingiz? Voy, oyijon, kam kam chaqchuq ketadi, tagida folgasi turadi-da. Jon, turing, hozir divan cho'kib qoladi, man sizga ko'rpacha solib beraman vesingizdan. A turshakni nima qilasiz, bu kompot turshagi? Voy, bitta tishlashadi, qattiqligini qaytib uzatishmaydi qo'lligisini stolga. Oyijon, tez 98 000 berib turing. Ani "Вкусно поесть" 6,5 millionlik onlayn kurslar 98 000, 3 kungina aksiyaga tushibdi. Ani jannatim qaynsinimni har doim masal uvol qiladigan bemazadan bemaza ovqatlar uchun onlayn kurslar bering, nima deysiz? Hozir man qizim to'g'risida gapirdingiz. Sizlarjonli 6 milliondan oshiq onlayn kurslar 98 000 so'mga sotib olasizlar. Hammasi 21, 22, 23, 24-yillarimiz va bonusiga Bolajon kanalini ham qo'shib beraman. Bu kurslarimni hammasini chegirma asosida 98 000 so'mga sotib olishingiz mumkin. Bu onlayn kurslarim ichidagi shirinliklardan tortib ovqat salatlargacha hammasi mukammal darajada olingan. Mazza qilib uy sharoitida o'zingizni va oila a'zolaringizni xursand qilib pishirishingiz mumkin yokida zakazga ham печёный larni tayyorlab sotishingiz mumkin. Xullas, bitta hunarli ham bo'lib qolasiz. Videoimni tagida qoldirilgan Telegram nomeriga Telegram orqali yozib, to'liq menyu bilan tanishishingiz mumkin yokida storiesimga kirsanglar, storiesda Telegramimizga ссылка qoldirganman. O'sha ссылка orqali ham onlayn kurs haqida ma'lumot bering deb yozsanglar, to'liq menyuni beramiz. 98 000 so'mlik aksiyamiz bor yo'g'i 3 kun davom etadi. 3 kundan keyin 6,5 millionlik o'zini narxiga qaytib qoladi. Bu onlayn kurslarim bilan siz hayotingizni butkul o'zgartirib yuborishingiz 100%, chunki siz bitta kasbli bo'lib qolasiz. Oila a'zolaringizni shirin ovqatlar bilan xursand qilasiz va 36 xil pishirgan o'quvchimnikiga shaxsan o'zim borib, shunaqa sovg'alarim bilan tabriklayman. Sizlar ham shunaqa qaynonalardan duolar beringlar. Hammanglarga tavsiya qilaman.